Assalomu alaykum aziz do'stlar, siz AtechUz kanalidasiz. Sizlar bilan men Shahzodbek. Bugungi video darsligimizda YouTube kanaliga banner yasashni o'rganamiz, tayyorlashni. Ya'ni Adobe Photoshopdan foydalanib banner tayyorlaymiz. Bo'lsamiz boshlaymiz, dasturga qaytamiz. Photoshopga kirganingizdan so'ng fayl menyusidan Sazat tugmasini bosasizda 2048 ga 1152 sm'da mana bu yerdan o'lchov birligini santimetrga qo'yasiz va pikselni 72 qilamiz do'stlar. RGB colorda Sazda tugmasini bosamiz. Ko'rib turganingizdek yangi fayl yaratildi. Manda oldin yaratib qo'yganman. Ko'rib turganimiz mana bu o'rta qism kompyuterda ko'rinadigan banner qism bo'ladi. Mana bu to'r burchak ichidagi esa telefonning ichida ko'rinadigan, ya'ni telefon versiyada ko'rinadigan banner qism hisoblanadi. Bo'lmasam biz boshlaymiz. Ya'ni razmer 2048 ga 1152. Keling, bunga bir fon olamiz. Buning uchun mana keling, men uni tayyorlab qo'yganman, ushbu fonni. Fon qator qilamiz. Ozgina kichraytiramiz. Qolgan qismini mana shuni o'zidan kesib yonga tortamiz. Keling, yana bitta ko'chiramiz. Mana do'stlar, keyingisini bu yonga olib kelamiz. Mana telefon qismi, ko'rinadigan qismi. Endi keling, kanalimizning nomini yozamiz. Buning uchun tekst ustiga bir marta bosamizda mana bu yerdan razmerini tanlaymiz. Keling, o'zimiz yozamiz. Misol uchun 150 razmer tanlaymiz. Ozgina saqlanib bo'ladi. Sabr qilamiz. Yuqori qismga olamiz, shob ko'rinish uchun. Rangini oq qilamiz mana bu yerdan. Endi olasak buni shriftini mana bu yerdan o'zgartirsak ham bo'ladi. Buning uchun ustiga 2 marta bosib belgilaymizda mana bu qismdan bemalol shriftini o'zgartirib, o'zingizga ma'qul bir shriftni tanlasangiz bo'ladi. Keling, endi bunga soya beramiz. Misol uchun bundan foydalanamiz. Yo'q, uzr. Tekst ustiga bo'lsa esdan chiqdi. Keling, endi buni soyasini adelini qilib olaylik. Bu yerdan stils sloyadan mana shuni ustiga bir marta bossa agar bizga soyani adelini qilib beradi. Soyani pastga tushirib olaylik. Endi ushbu soyani ustiga bitta perspektiv ishlatamiz. Ya'ni bu yerdan perspektivani tanlaymiz. Mana bunday holatda ishlatsa bo'ladi.
agar ma'qul emas desalaringiz, naklon ham bor. Naklon effektini beramiz-da, pastga qarab tortamiz. Zo'r. Naklon effektini beramiz. Sal yonga qilsak-da, chiroyli bo'ladi. Keling, endi ikkalasini bitta slow aylantiramiz. Ko'chiramizda naboratni belgilaymiz mana bunday holatda. Endi bunga effekt ishlatamiz, abisni svetli. Mana shu effektimiz beramiz va o'chirg'ich bilan tag qismini o'chirib tashlaymiz. Soyamiz tanlaymiz sloydan va mana bu holatda o'chiramiz. Mana do'stlar, ay agar Instagram logotiplarini qo'ymoqchi bo'lsangiz, Google'ga kirasiz-da bu yerdan Instagram logo qidiramiz. PNG formatdagi rasmlar bo'limiga o'tamiz. Xohlagan bir PNG formatdagi rasmni tanlasangiz bo'ladi. Saqlanadi. Как? Bu yerdan saqlanadi tusiga bir marta bosamiz. Mana ko'rib turganingizdek saqlanadi bo'ldi. Endi bu yerdan olib to'g'ri bu yerga tashlaymiz. Keling. Ortiqcha joyini o'chirib tashlaymiz. Buni o'chirish kerak bo'ladi bizga. Bunga ham o'zingiz xohlagan nomni bersangiz bo'ladi. O'zingiz bemalol shriftlarni tanlab ishlayverasiz. Shrift tanlashni ham ko'rib oldik. Ozgina kattalashtiramiz. Keling endi Telegram olaylik. Agar sizda internet bo'lsa, bularni barchasi juda ham oson kechadi degan umiddaman. Buni ham sonchani chap tugmasini bosasiz, bu yerdan save image tanlaysiz. Saqlanib qolamiz. Mana ko'rib turganingizdek, YouTube'ga qanday banner yasash kerak, ko'rib oldik. E'tibor bering, telefonda ko'rinadigan qismida ham alohida ishlash kerak. Mana shunday jadvallar bilan mana bu yerdan olib, o'zingiz qo'yib ishlasangiz agar aniq chiqsa agar bu yaxshi. Mana bugungi darsligimizda qanday qilib banner tayyorlashni o'rgandik. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr sog'.